Qishloqqa ko'chib kelgandim. Mayli. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men PowerX. Bugungi videomizda mana shu qishloqqa yana kun o'tkazamiz. Qani ketdik. Hop, qani Merga nima gap so'z ko'rib kelaylik. Mer, assalomu alaykum Mer. Nesan? Yaxshi. Ani qo'ylarga ovqat berdingmi? Ha, ikkinchi esimdan chiqib. Hozir beraman. Tez ber. Bo'ldi. Ham qo'ylarga ovqat berish kerak. Hop, do'stlar, uyda orqasiga boraylik. Hop. Ha, qog'oz ko'rmagandim man. Qani? Hop, ochib ko'raylik. Bu yer mening yangi uyim. Ismim Steve, hunarim temirchi. Hop, Nima bo'ldi? Men Powerx, nima bo'ldi? Men mana bunaqa topoldim qandaydir kitobcha. Mana qarang. Men san pulingni berib olaman, ol. Ha, rahmat. Lekin bu kitobchani ko'rib shubhalanyapman. Nima bu? Qarang, Nima? Eshiting, eshiting. Bu yer mening yangi uyim. Ismim Steve, hunarim temirchi. Boshqa varaqlarni ko'raychi. Hop. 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 Mer, Ha? shoddansiz? Ye, qanday yo'l? Uying yaqindagi g'orga bor. Sen o'lding. So'roq, so'roq. Undov, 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 undov. Kuchukcha, kuchukcha. Ye. Mer, срочный arqamdan kelmasangiz bo'lmay. To'xtab tur, to'xtab tur. Baxtiyor, Nima? mana buni ol. Nima bu? Hop, rahmat. Ketdik. Uxlashaman. Ketdik. Hop. Mer, nimadir bo'lganmi deyman. Ayting, to'g'risi, bu yerga emas g'or. Manimcha, mana shu g'or bo'lishi. Bu yerda Yana qotyapsan. Mer, чё-то kirmasak bo'lmay, yuring. Yuring. Yuguring. Ketamiz. Voh, nima? Fakellar o'rnatilgan. Yo'q, xarita bor ekanmi? Yo'q, Qishlog'imiz xaritasimi? Yur. Rostdan mana bizni uy. Nima? Qaraylik, qaramasak bo'lmay, Mer. Срочно. Endi nima bo'ladi? Nima tosh bor ekan, pishgan tosh. Ya. Hozir qaraylik-da, Mer. Nimaga bunday? Kelyapsizmi, Mer? Kelyapsizmi? Nedir yana bitta chirigan tosh? Nima sababdan bunaqa? Uy, qon nima? 1971 2025 Steve Tim. Timur. Yo'q, to'xtanglar, qaramasam bo'lmaydi. Timurchi. Temirchi. Timurchi o'sha. Nima? Bu yer mening yangi uyim. Ismim Steve, hunarim temirchi. Nima? Shu Mer, to'g'risi ayting, o'sha uy, men yashayotgan uyda Steve yashaganmi? Ha? Orqasiga mana shuni kitobchani ko'ruvdingizmi? Yo'q, lekin boshqa qishloqqa o'sha ko'chib ketuvdi. Ko'chib ketgan bo'lsa, uni qabri shu yer bo'lsa, Ko'chib ketishidan oldin anavi bo'luvdi. Nima edi? Har xil ovozlar eshitiluvdi, keyin jim bo'lishuvdi. Kasal bo'lganmi yoki noma'lum o'lganmi? G'ordan ovoz eshitilgan, keyin житель lar manimcha qandaydir hayvon kirib baqiryapti deb o'ylagan. Qanaqasiga bunaqa joyga qabr? U manyak bor, manyak. Balki bo'lishi mumkin. Mana bu Biza hayvon kirib olgan deb e'tibor bermaganmiz. Ah, qaytding bo'lsa, Mer. Yo, Mer, yo, Mer, yomg'ir yog'yapti, qani? Mayli, e'tibor qilmadim. Mer yo'q, чё-то do'stlar, Mer qidirish kerak. Mer, qani Mer, Mer. Mer. Yo'q. Mer. Nima, Mer o'ldimi? Kim o'ldirdi? Vay. Biling kim urdi? Ey, qishloqlar, nima? Mer yo'q uyda. Mer o'lgan. Ha, alloqchi, yana aldayapsan. Yo'q, aldamayapman. Aniq mer yo'q uyda. Qon bor. Rostdanmi? Ha. Mer qani, do'stlar? Mer o'lgan. Aniq. Golem. Kar. Qishloq golem kar ekan. Mayli, mer eng asosiysi merimiz yo'q. Ey, golem. Nima? Mer o'lgan. Mer o'lganmi? Ha. Voy, do'stlar, endi nima qilamiz? Oh, nima qilamiz? Ha. Voy! Og'ayni. To'g'ri, yaxshi ish emas. To'xta, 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 to'xta. Sen manbaqdagi odamni o'ldirdingmi? Ha. Nimaga? Просто. Faqat meni o'ldirma. Yaxshi ish emas bu. Mana sen. Voy, voh!